Assalomu alaykum. Muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom aziz bilimdonlar. Milliy telekanalida yana zakovat o'yinlari boshlanmoqda. 26-yanvar O'zbekiston Respublikasida bojxona xodimlari bayrami keng nishonlanadi. Shu munosabat bilan bugun maxsus o'yin tayyorlaganmiz. Marhamat. Bojxona xodimlaridan iborat jamoani davraga chaqiraylik. Kutib oling, bojxona xizmati mayori Baxtiyor Safarov. Marhamat. Bojxona xizmati podpolkovnigi Nilufar Ahmedova. Olqishlaringiz, marhamat. Bojxona xizmati katta leytenanti Qobuljon Ergashevni kutib olamiz. Bojxona xizmati podpolkovnigi Azamat O'rinboyev. Azamatjon, marhamat. Bojxona xizmati katta leytenanti Jahongir Allayorov. Va jamoa sardori Rahmatilla G'oyibnazarov, bojxona xizmati mayori, marhamat. Endi sizlarga raqiblik qiluvchi muxlislar bilan tanishib olamiz. Marhamat, Nigora Hamroyeva Xorijdan, Toshpo'lat Toshmatov Angor tumanidan, Baxtiyor Vohidov Olotdan, Ziroat Toshboltayeva Bag'dod tumanidan, internet savoli Fozil Bo'ronov Yakkasaroy tumanidan, Inobat Yo'ldoshova To'rtko'ldan, Xurshida Hasanova Sergeli tumanidan, Bibirajab Ro'zmetova 50 qal'a tumanidan, Anvar Xolov kasbidan, Namangandan Inobat Ne'matullayeva va Gulistondan Erkin Ochildiyev. Intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Hisob 0-0, birinchi raund. Avvalo yana bir bor assalomu alaykum. Yubiley 20-mavsumda bir nechta maxsus o'yinlar o'tkazilish rejalashtirganmiz. Bugun maxsus o'yinlarning birinchisi bo'lib o'tadi. O'zbekiston Respublikasining 2018-yil 22-dekabrdagi O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati organlari xodimlari kunini belgilash to'g'risidagi qonuni bilan 26-yanvar O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati xodimlari kuni deb e'lon qilingan. Bayramlar muborak bo'lsin. Hurmatli bojxonachilar. Bugun Rahmatilla G'oyibnazarov jamoa sardorini ko'rsatib qo'yinglar menga. Ha, Rahmatilla bugun ozgina bosh qotirishga to'g'ri keladi endi. Bojxona xizmatidan ozgina chalg'aysizlar. O'sha hayotda bo'ladigan ko'p savollarimiz sizlarga yaqin qilib tayyorlangan. O'shanga tayyor bo'lasiz deb o'ylayman. Birinchi raundga Inobat Yo'ldoshova savoli o'ynaladi. Bu muxlisamiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l shahridan. Mana shu qizchani savollari o'ynaladi. Diqqat bilan savolni eshitinglar. Birinchi savolni o'ynaymiz. Sohibqiron Amir Temur Qarshi qal'asini zabt etganlardan so'ng lashkarni qal'a atrofidagi xonadonlarga joylashtirib, bir kun atrofga razm solib tursalar, bir ayol otini yetaklab soy tomonga sug'orishga olib ketayotganini ko'rib qoladilar. Nima, ayolni eri yo'qmi deb so'raydi sohibqiron. Bor deb uni tutib keltirishadi. Nega ayoling ot yetaklab yuribdi degan savolga eri shunday javob beradiki, diqqat, savol, eri nima deb o'zini oqlaganki, sohibqiron uni bu ishini ma'qullagan. Vaqt ketdi. Demak, shuni bo'xona topish kerakki, demak, u erkak kishi bajarishi kerak. Uyda ham xuddi shunaqa erkak kishi analik bajaradigan bo'lishi kerak. Yo'q, bu yerda demak, otga har doim bir kishi qarash kerak. Erkak mehmon kelsa, uyda bo'lmaydi. Erkak mehmon kelsa uyga, erkak kishi bo'lishi kerak. Ayolini tashib ko'chaga chiqib ketishi mumkin emas. Erkakning bahonasi nima bo'ladi? Yo'q. Erkak ayol erkak mehmonga mezbon bo'lib turgandim deyish mumkin. Birinchi variant. Boshqa variant. Keyin ayol otga har doim bir kishi qarash kerak.
Demek erkek her doim uyda bo'lgan. Demek her doim uyda bo'lmagan. Xizmatchida yo'q. Bu bahane bunu tugadi. Vaqt tugadi, marhamat. Birinchi savolga kim javob beradi? Birinchi savolga javobni O'rta mayor Ergashov Qobiljon beradi. Qobiljon, marhamat. Hurmatli boshlovchi jamoa bilan kelishgan holda bu erkakning uyiga erkak mehmon kelgan. Erkak mehmonni oldida bu mezbon bo'lib turganligini sabab qilib ko'rsatgan. Uyida erkak savol qanday qildi o'zi? Amir Temur qarshi qalasini zabt etganlardan so'ng lashkarni qala atrofidagi xonadonlarga joylashtirgan degan so'z bilan boshlandi. Shundan xulosa chiqib javob bering. Xonadonda erkak askar joylashtirilgan. Uyda kim bor unda? Kimni qo'rqolash kerak? Xotin ko'chaga chiqib ketgan bo'lsa, ot ketaylar. Mashinani ochib bering. Qiz farzandlari bo'lishi mumkin, onalari bo'lishi mumkin, singillari bo'lishi mumkin, opalari bo'lishi mumkin. Qabul qilamiz. Aniq javob. U sohibqironning nima ayoling ot yetaklab yuribdi seni degan savoliga uyimda 20 chog'liq lashkarlaringiz yashaydi axir. Agar otni o'zim sug'argani olib chiqsam, uyda bo'yi yetgan qizlarim bor. Ularni kim qo'riqlaydi degan javobni bergan. Bruno, Bruno. Jamoa sardori Rahmatilla Voiz Nazarov sizga tez-tez murojaat qilaman. Endi bayramda zakovatga chiqish g'oyasi sizdan chiqqanligi adashmasam. To'g'ri aytasiz, boshqacha bizda bu o'yinni tizim va barcha xodimlari va bizda ta'lim olayotgan kursantlarimiz bu o'yinni doimiy kuzatib borishadi va bu o'yinga biz bugun tayyorlanib kelganmiz. Demak, birinchi raunddan ko'rdikki, sizlar bu yerga bekorga kelmagansizlar. Buning ustiga ancha yillik tajriba ham bor. Men shaxsan bilaman, sizlarning institutingiz, oliy o'quv yurtingizda zakovat o'yinlari muntazam o'tkaziladi. Meni ham taklif etgansizlar, biz zakovat klubi bilan bu yerda mehmon bo'lganmiz. Bugungi kunda mamlakatimizda intellektual ko'tarilishlar ro'y berayotgan jarayon hisoblanadi. Bu jarayonning asoschisi muhtaram prezidentimiz hisoblanadilar. Kitob mutolaasiga umuman bilimli insonlar ko'p bo'lishi uchun boshlangan bu tadbirlar. Rahmatilla, sizlar to'g'ri yo'ldasizlar. Bojxona xodimi albatta zirak, zukko, kerak bo'lsa ruhshunos bo'lish kerak. Bizning o'yinda hamma narsa mavjud. Aynan shu narsalarni topib to'g'ri qilgansizlar. Sizlarga omad tilayman. Ikkinchi raundni e'lon qilsam. Orangizda ayol ishtirokchi borligidan men xursandman. Nilufar ko'rsatib qo'ying. Nilufar, yaxshimisiz? Sal hayajon bor, sal nimadandir xalik sirab turibsiz. Birinchi marotaba, shuning uchun bo'lsa kerak. Hech ham xalik siramang. Bu yerda o'tirgan odam ko'ngli daryodek bo'lib boshlash kerak o'yinlar. Anvar Xolov. Kasbi tumanidan muxlisimizning savoli o'yinlanadi. Marhamat. Zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Diqqat bilan savolni eshitinglar. Birinchi raundga ancha diqqat bilan yondashdinglar, javob topdinglar. Buni ham ozgina diqqat qilsanglar bas. Aslida sandiqcha ichidagi yaralganda ayol deb qaralgan. Lekin arablar uni erkak deb bilishadi. Chunki musulmonlarda ayol uy ro'zg'ordan nariga chiqmaydi. Sandiqcha ichidagi ayol bo'lsa, tinib tinchimaydi. Goh yeladi,
goh uçadı, goh jang qiladi, kerak bo'lsa urib ag'daradi, cho'chimaydi. Shuning uchun arablar uni erkak deb bilishgan bo'lsa ajab emas. Diqqat, savol. Uni nomini toping, sandiqchada nima bor? Vaqt ketdi. Bizda javob bor o'rtoq. Oho. Muddatdan oldin javob bor. Ergash Pavuljon beradi. Pavuljon? Bu shaxmat donasi shohning yonida turadigan farzin. Farzin. Sandiqchani oching. Ko'rsating. 2-0. 2-0. Yigirmanchi mavsum o'yinlarini ham boshlab olganmiz. Yigirmanchi mavsum doirasida alohida o'yinlar taklif qilyapmiz. Ya'ni qaytarib aytaman, o'yinni hamma o'ynashi mumkin. Ekrandagi Telegram manziliga yozing, korxona va tashkilotlarni o'yinga jalb qilamiz. Marhamat ishtirok eting. Mana ishtirokchilar o'tirishdi. 2-0 yutgandan keyin Qobiljon nafas olish boshqacha bo'lib qoladi. Yengil bo'lib qoladi. Buyog'i g'alaba yaqinday tuyulaveradi. Lekin eng muhimi o'yinga kirish olganimiz. Ha, lekin sizlarga hammasi farzin haqidagi savollar bo'lmasligi ham mumkin. Hammasiga tayyor turinglar. Ketdik, 3-chi raundni e'lon qilaman. Aziz ekran qarshisidagi do'stlarga murojaat qilyapman. Marhamat, zakovat stoli atrofida bemalol bayramlaringizni nishonlashingiz mumkin. Boshxonachilar singari. Cho'chish kerak emas. Buni ustiga yurtimizda ilmli insonlar juda ko'p. Hozir ilm haqida juda yaxshi, ibratli ishlar olib borilmoqda. Baxtiyor Vohidov, Buxoro viloyati Olot tumanidan mana shu muxlisimizga savollar o'yniladi. Marhamat, oddiy chiroq va patron olib chiqilsin. Marhamat, jamoa sardoriga bering. Jamoa sardori shavsillar, olsinlar qo'l qo'llariga. Burab kirg'izingchi. Yeching, kirdimi? Yeching endi. Endi chap tomonga burab ko'ringchi. Chap tarafga buralmaydi. Buralmaydi. 20-chi asr savolga o'tayapman. 60-70 yillari AQShda jamoat joylari uchun maxsus chiroqlar ishlab chiqarila boshlangan. Uning boshqa chiroqlardan farqi, hamma chiroqlar o'ng tomonga burab patronga kirgizilsa, ular aksincha chap tomonga burab kirgizilgan. Diqqat, savol. Mantiqan o'ylab ko'ringchi, nega bu chiroqlar shu ko'rinishda ishlab chiqarilgan? Vaqt ketdi. Faqat jamoat joylarida. Odatiy holat o'g'irlab ketdi. Odatiy holatdan nima? Jamoat joylarida, lampalar yangi bo'lganligi uchun, 20-yillarning yangi bo'lganligi, lampa yangi bo'lganligi uchun o'g'irlab ketish holatlari bo'lgan. Balkim yengilandi. Endi o'g'ir birinchi variant. Yana aslida qanaqa burilgan o'zi? Boshda burilganda qanday? O'zi va shunaqa burilgan. O'nga deyapti. Lekin jamoat joylarida maxsus anaqa o'g'irlab ketish ehtimoli bor bo'lganligi uchun hamma 20-yillardan kun O'g'ri chapga ham o'ngga ham burab ko'raveradi, vaqti bo'lmaydi. To'liq ko'raveradi. U boshqa versiya bo'lmaydi. Jamoat joylari uchun nima uchun kerak bo'lmasa? Anaqa qora tanlilar mustaqilligiga bog'liq emas qanaqangidir bu narsa. Qobil etgandek bu o'ngga buraldi, to'g'rimi? Farqi yo'q, buraveradi. Lekin chapga buralmadi. Lekin o'g'ri olib ketgandan keyin uni chapga o'g'ri variantda buraveramiz. Jamoat joylarida bo'lmasin. Jamoat joy. Yo'q, uydagi uyiga qo'ymaslik uchun. Nima yechim? Uyiga tushmaydi. Uyiga tushmaydi. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Marhamat, javob beringlar. O'rtoqlashuv bizga javobni Jahongir Alloyev olib beradi, marhamat. Uyda qo'yiladigan patronlar, demak, o'sha lampalarni joyi boshqacha shaklda bo'lgani uchun uyga qo'yishga imkon bo'lmagan. O'shaning uchun teskari qilingan jamoat joyi uchun. Bu boshxona xizmati katta leytenanti Jahongir Alloyevning javoblari edi. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Jamoat joylaridagi lampochkalarni o'g'irlab ketish hollari ko'p bo'lgan. Bu kabi chiroqlarni o'g'irlashdan
endi foyda yo'q, chunki o'ydagi patronlar faqat o'ng tomonga buraladi. 3-0. 3-0. Bir narsa qilmasak bo'lmaydiganga o'xshaydi. Sizlarni to'xtatishga bitta yo'li bor. Rahmatullah, sizlarni sal to'xtatishga bitta yo'li bor. Musiqali tanaffus. Ijozat bersangiz, musiqali tanaffus e'lon qilsak. Musiqali tanaffus tugadi. Bojxonachilar haqidagi yangi ajoyib qo'shiqni tingladik. Bojxonachilar albatta hayoti juda ham qiyin. Ulardan zehn, ziraklik, aql farosat ko'proq talab etiladi. Bu sohaning kishilari, men yana qaytarib aytaman, zakovat o'ylari bular uchun de go'yo. Ko'proq o'ynashingiz kerak. Kelishdikmi? Kelishdik. 3-0 yutyapsizlar. Ketdik. 4-chi raundni e'lon qilaman. Juda ko'pchilik bizni bayram nishonlamoqchi bo'lgan. Qo'rqishadi, rahmatullah. Mana, o'zingiz ayting, hech qo'rqadigan joyi bormi? Yo'q. Albatta, o'yindan qo'rqadigan joyi yo'q. Natijadan xavotirlanadi. Natijadan xavotirlanadi, o'yindan qo'rqilmaydi. Tosh Bo'lat, Tosh Matov, Surxondaryo viloyati Angor tumanidan bizga
Toshpo'ladagi nomidan savol jo'natishgan, diqqat qilinglar, men savolni o'qisam. 1926-yilda sobiq ittifoqda oila kodeksi ishlab chiqilgan. Ungacha er-xotinni ajrashishi juda oddiy bo'lgan. Ikkala tomon ajrashish haqida ariza bergan va 100 so'mdan pul to'lashgan va ajrashib ketishgan. Diqqat, savol. Bu pul nimaga sarflangan? Vaqt ketdi. 1926-yilda ajrashgan. No, yetimlar qoladi. Yetimlar qoladi. Biz nimaga sarflangan? Ikki tomon ariza bergan degan. Yo'qki qarang. Yana bir narsa akalar. Arizani qarshi chiqish uchun ham sarflagan bo'lishi mumkin. Ya'ni er-xotinni ajrashib ketishiga qarshi sarflangan miqdor Bojxona xizmati podpolkovnigi Azamat O'rinboyev. Hurmatli boshlovchi, demak, voqea 1926-yilda bo'lgan deyapsiz. Biz jamoa bilan kelishgan holda oila ajrashgandan keyin 100 so'mdan agar badal sifatida to'lanadigan bo'lsa, asosan bolalar bu yerda yetim qoladi yoki shunga o'xshagan ajrashgan oilalarda bolalar yetim qoladi, davlatga oshiqcha sarf bo'lmasligi uchun, oshiqcha yuklama bo'lmasligi uchun o'sha pullar bolalarni boqishga voyaga yetmagan bolalarni boqish uchun mehribonlik uylariga berilgan. Fondga topshirilgan demoqchisizda? Shunaqaroq. Shunaqa. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Sizlarni ham ishlasa bo'lar ekan-ku. Ketma-ket ko'zimizni ochirmadinglar-ku. Bu savolning javobi quyidagicha. Agar eslasanglar, kim Sovet davrini eslasa, sobiq ittifoq davrini eslasa, ancha yillar oldin hatto ajrashishlar haqida e'lonlar berilgan. Ajrashishlar haqida e'lonlar gazetalarda berilgan. Ularni nikohi bekor qilinganini ommaviy tarzda gazeta orqali e'lon qilish uchun gazetaga to'langan bu pul uch bir. Azamat O'rinboyev, Azamatjon, diqqat. Azamatjon, siz nima ish bilan shug'ullanasiz? Qanday faoliyatda olib borasiz institutda? Hurmatli boshlovchi, demak men 2018-yildan Davlat bojxona qo'mitasi bojxona institutida qayta tayyorlash va malaka oshirish fakultetimiz bor. Shu fakultetda maxsus fanlar kafedrasi boshlig'iman. Asosan amaliyotchi xodimlarimizni malakasini oshirish bilan bog'liq o'quv jarayoniga rahbarlik qilaman. Ular har yil o'tishadimi amaliyotchilar? Bu yerda prezidentimiz qarori 3995 yil prezident qaroriga asosan har 2 yilda bir barcha bojxona xodimi 2 yilda bir malakasini oshirish talab etiladi. 2 yilda bir keladi muddatda. Yaxshi ishlagan siz lekin yaxshi. Siz yomon emas. Mas'uliyatli demoqchisiz. Mas'uliyatli. Kitob boshlovchi bu yerda hamma yaxshi ishlaydi. Azamatjon, marhamat. Bayram bilan tabriklashingiz mumkin. Demak, hamkasblarni. Barcha hamkasblarni, butun O'zbekiston xalqini 26-yanvar bojxonachilar kuni bilan tabriklayman. Barchalaringizga uylaringizga sihat salomatlik, kasbiy yuksalishlar tilab qolaman. Rahmat e'tibor uchun. Omon bo'ling, rahmat. 3-1 davom etamiz. 5-chi raund. Bugungi o'yinda ishtirok etayotgan mana shu bugungi o'yinimiz uchun bir xomiy tanlangan xususiy tadbirkor Islombek Jo'rayev nomidan g'alaba qilsanglar sizlarga maxsus chinni buyumlar tortiq qilinadi. Bayramga tuhfa yarashadi-da, to'g'rimi?
Nilüfer, ne gecimsiz? Yarışadı. Qalabı kısa yundan da yarışadı. Nigora Hamroyeva, Jizzax viloyati, Forish tumanidan. Diqqat qilinglar. Buzurg mehr siyosatnoma asarida buzurg mehr podsholar huzuriga ular kiradigan kunda saroy oldi atrofi qurollangan sipohlarga to'lib ketgani yozilgan. Ularning kelishiga eng zamonaviy qurol-yarog'lar namoyishi ham o'tkazilgan. Diqqat, savol. Ular kimlar? Va nega bunday ko'z bo'yamachiliklar qilingan? Vaqt ketdi. Balkim savdogarlar birinchi elchilar. Hurmatli boshlovchi, bizni jamoa bilan maslahatlashib, elchi degan javobni sizga aytamiz. Ular kimlar? Nega bunday ko'z bo'ymachiliklar qilishgan deyildi? Nega? Elchilar o'sa. Elchilar boshqa davlatdan kelgan elchilarga bizni davlatimizni kuchini, himoyasini ko'rsatish maqsadida. Bo'ldi. To'liq javob berish ko'rganing. Endi aniq javob eshiting, Nilufar xon. Ular xorijlik elchilar. Ular elchilikdan tashqari shu davlatning harbiy va iqtisodiy holatini ham o'rganib yurishadi. Shuning uchun harbiy sohadagi ustunlikni namoyish etish uchun shu kabi ko'z bo'yamachiliklar qittirilgan. To'g'ri bir. Zakovat o'yini muxlislari diqqatiga yangi yubiley mavsum uchun savollar qabul qilishni boshlaganmiz. Ekrandagi manzilga yozing, savolni javobi, manbasi, telefon raqami va fotosurat bilan jo'natsangiz, biz olamiz uni. Fotosurat va telefon raqami jo'natilmagan savollar o'yinga qo'yilmayapti. Suratni faqat bir marta yuborsangiz yetadi. Biz uni arxivda saqlab qo'yamiz. Har gal o'yinda ishtirokini ta'minlab turamiz. Zakovatda elektron manzili ham bor. U yerga ham savol yuborish mumkin. Elektron pochtamizga ham yuqoridagi talablar bo'yicha maktub yozing. Kutamiz. To'g'ri bir. Juda ham yaxshi o'ynayapsizlar. Ketdik. 6-chi raundni e'lon qilamiz. Umuman jamoa yomon tanlanmagan. O'sha Baxtiyor Safarov ham, Nilufar ham, Qobiljon, Azamat, Jahongir hamma rahmatullah yaxshi boshqaryapti jamoani. Xuddi 10 yildan beri o'ynaydiganlarga o'xshaysizlar. 10 yildan ziyodroq muxlisimiz lekin. Bibi Rajab Ruzmetova Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidan ana shu muxlisamiz. Turishlarini qarang sizlarga qarab. Hech narsa bo'lmagandir, lekin ajoyib bir savol jo'natganlar. Diqqat qilinglar. 10-11 asrlarda karvon yo'llari bo'ylarida karvon saroylar, mehmonxonalar maqomi ocha boshlagan. Xorijdan juda ko'p karvonlar, savdogarlar kelishi ko'paygan. Shundan so'ng bu karvon saroylarga xizmatchilar soni ham ko'paygan.
ishga olish ko'paygan. Diqqat savol. Karvon saroylarga ko'proq kimlar ishga olingan? Vaqt ketdi. Yok, şey kaz köpeydi. Her xil joydan kelgan. Vaqt tugadi. Rahmatilla G'oyib Nazarov, sizga murojaat qilaman. Kim javob beradi? Hurmatli boshlovchi, bu savolga javobni Baxtiyor Safar beradi. Baxtiyor. Rahmatilladan o'rnak olinglar. Yutsa ham, yutqsa ham tabassum bilan o'ynayapti. Mana shunaqa o'ynash kerak bu o'yinda. Juda berilib, faqat jiddi bo'lsanglar ko'pchilikka qiziq bo'lmasa mumkin. Rahmatlilarga odam qaragis kelyapti, de mana. Rahmat. Hammalar shunaqa o'ynaydilar. Marhamat. Hurmatli boshlovchi, bizda bir nechta variantlar bo'ldi. Demak, bu variantlardan jamoa bilan kelishgan holda karvon saroylarda 10-11 asrlarda asosan otlar, tuyalarda harakatlanib kelishgan. Demak, buni kelib chiqishim javob berishimiz mumkin. Javob bering, aylantiryapsiz-ku ko'proq. Aniqroq javob bering. Dangal javob bering. Ot boqar demoqchimiz, tuya boqar demoqchimiz. Ot va tuyalarga xizmat ko'rsatish boqadigan xodimlarga nisbatan talab oshgan. Bor ekansiz. Mana shunaqa dangal dangal javob bersangiz, maqsadga erishamiz. Siz ham, biz ham. Savol muallifi ham. Endi aniq javobga o'taman. Karvon saroyiga xorijdan mehmonlar kelishi ko'paygan. Ularning ichida yaxshi niyatlilari ham bo'lgan, yomon niyatdagisi ham bo'lgan, xufiyalar ham bo'lgan. Ularni doimo nazoratda olib turish uchun davlat tomonidan maxsus xizmat xodimlari ishga olingan. To'g'rimi? Baxtiyor Safarov. Baxtiyor Safarov, siz chiroqchidan ekansiz. Xuddi shunday o'rtoq. Chiroqchi lik yigitlar bizda ham ko'p. Zakovat ichida aqlli insonlar ko'p chiqadi demoqchiman chiroqchidan. Yomon niyatda gapirayotganim yo'q. Ana bittasi to'g'rilab turibdi orqangizda. Sizga o'sha chiroqchidagi yaqinlaringizni, umuman kasbdosh do'stlaringizni tabriklash uchun ruxsat beray, marhamat. Qisqagina. Bugungi bayram kunida hamma bayramni nishonlayotgan bojxona xodimlarini hammasini bayram bilan tabriklaymiz. Hammasini uyida xuddi biznikiday xursandchilik bo'lsin hozirgiday. Va natijasi buni tasdiqlasin. Oxirgacha xursandchilik bo'lsin, deng. Xuddi shunday. Yaxshi. Chiroqchiga men salom yo'llayman. Chiroqchiliklarni ham bayram bilan tabriklaymiz, shu yerdagi bojxona xodimlarini ham. Baxtiyor, bo'shashmang, ketdik, davom etamiz. 7-raund. 7-raund. Karvon saroylarga xorijdan mehmonlar ko'payib ketgandan keyin ularni nazoratda ushlab turish kerak. Ularga hech kim mushugini pishitmaydi, lekin ularni nazoratda ushlab turiladi. Ana shu maqsadda qilingan bu tadbir. Erkin Ochildiyev, Sirdaryo viloyati Guliston shahridan. Juda qiziq savol. Sizlarga yaqin ham savol. Sohangizga, umuman harbiylarga yaqin savol demoqchiman-da. Ikkinchi jahon urushidan keyin Yapon armiyasida
harbiy desant guruhlari paydo bo'la boshlagan. Demak, parashutdan sakrashga o'rgatishgan ularni. Sakrash vaqtida aylanib ketish kerak. Pirovat qilishni yaxshi bilishmagan. Bilishmaganidan ular ko'p jarohat ola boshlashgan. Bu sohada mutaxassislar bo'lmaganidan qamoqda o'tirgan bir yirik o'g'rini olib kelib konsultant qilishadi bu ishga. O'g'ri ularga grupp pirovat qilishni o'rgatgan. Demak u bilgan shu ishni. Diqqat, savol. Bu o'g'ri qamalgunicha qayerda asosan o'g'irlik qilgan? Vaqt ketdi. Temir yo'lda. Temir yo'lda. Birinchi bor, temir yo'lda. Ikkinchi jahon urushida temir yo'l bormi? Bor, temir bor, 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 temir yo'lda. Sakrab ketavergan, demak, bo'ldi. Boshqa vagonlardan o'g'irlab tushishga harakat qilgan. Yo'q, bir-biriga qarab grupp pirovat degani yig'ilib bo'linish kerak. Yig'ilish kerak, qochish kerak edi, qanaqa turib. Bitta joyga yig'ilish kerak. Yo'q, parashutdan sakrashda. Sakrashda bo'lyapti. Qarang. Sakratdan oldi aylanib tushish kerak, o'shani bilmayapti. O'g'ri uni tajribasida shunaqa ish qilib yurgan. Har doim sakrab. Tepadan pastga sakrab o'g'irlikka kirish kerak, yoki o'g'irlikdan qochish kerak. Yo, gruppirovka deyapti. Demak, gruppirovkada bajarishda deyapti. Nima bo'ladi? Bir o'zi bo'lmagan. Jamlanib olganmiz. Qayta o'g'irlash mumkin. Qayta o'g'irlash mumkin. Jinoyat, ilishgan jinoyat bo'ldi. Ikkinchi jahon urushidan keyin Yaponiya. Nazar tutaylik, Yaponiyada nima bo'lishi mumkin? Yana. Men boshqacharoq tushundim-da. Faqatgina parashutdan sakrab. Javob berishdamiz. Agar mag'lubiyatga uchrab turganingizda klubdan yordam olishingiz mumkin, lekin hozir ola olmaysiz. To'g'ri aytyapsizlar-da. Rahmatilla, javob berishdik. Xo'p, javobni Baxtiyor Safarov beradi. Baxtiyorjon, hurmatli boshlovchi, sizdan yana bir marta shu savolni qayta o'qib berishni so'rasak. Xo'sh, bu o'g'ri qamalgunicha qayerda asosan o'g'irlik qilgan degan savol qo'yildi. Marhamat, javob. Demak, temir yo'lda. Temir yo'l vagonlaridan tovarlar nimadir o'g'irlab, har doim bilamizki, temir yo'lda yurib ketayotgan holatda o'g'irlik sakrab tushishda bu parashutning holati bilan bir xil vaziyatga tushadi. Demak, bu yo'nalishda ancha tajribaga ega bo'lgan deb shu qarorga keldik. Qabul qilamiz va aniq javob so'tamiz. Javob Rahmedov ko'rdim hozir qanilar? Javob Rahmedov. Javob? Javob Mohirjonov komanda qalay o'ynayapti? Yaxshi, komandaning o'yini juda ham ma'qul. Agar hozir 5 to'liq ma'qul emasga o'xshaydi sizning nazaringizda, yo'q. To'liq ma'qul o'ynayaptimi? Yo'q, juda ham yaxshi. Birinchi o'yin uchun juda yaxshi. Endi aniq javobga o'tamiz. Bu usta o'g'ri ilgarilari o'sha yerda o'g'irlik qilib yurgan. Yurib ketayotgan narsani olib yurib ketayotgan poyezddan sakrashga usta bo'lgan. To'g'ri javob poyezdda. 5-2. Sizlarni sizlarni bilmadim u, lekin 3 ochko ketma-ket olganingizdan keyin musiqali tanaffus bermasak bo'lmayapti. Chunki ozgina musiqali tanaffus qilib 1-2 ochko oldik. Yana bir bor musiqali tanaffus e'lon qilamiz. Bir pas dam olinglar. Ko'rsam ham shukur, yo'llar bizni to'rt tomon chorlar, hayon
Azizler, zakovat ko'rsatib bilan hamkorlik qilishni xohlovchi xususiy korxona rahbarlari diqqatiga siz uchun ikki tomonlama hamkorlik taklif qilamiz. Agar biz bilan hamkorlik qilsangiz, sizning mahsulotingizni to'laqonli reklama qilishimiz mumkin. Bundan tashqari har bir raundga ham homiylik qilishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun ekraningizdagi Telegramga manzillarga murojaat qoldiring. Takliflaringizni kutamiz. Davom etamiz 8-chi raund. Muhlis savolini yana yo'lga qo'yamiz. Bugun ham o'yin oxirida siz uchun yangi savol beriladi. Ruchka qalam tayyorlab turasiz degan niyatdaman. Bojxonachilar bayram qilishiga bir qadam qoldi. Haqiqiy bayram qilishlariga. Bu o'yinda bayram qilishlariga. Ziroat Toshboltayeva. Ana shu quvnoq muhlisimizni savollari. Bag'doddan, Farg'ona viloyati Bag'dod tumanidan. Diqqat, savolga o'tayapman. 1950-yil 26-yanvarda Hindiston mustaqillik deklaratsiyasi qabul qilingan. Uni o'sha vaqtdagi prezident Rajender Prasad imzolagan. Shundan keyin Prasad oilasi bilan yangi qurilgan hukumat binosiga ko'chib o'tadi. O'sha vaqt gazeta muxbirlari bu hodisani mana shunday sharhlashgan. Prezident xotini, ikkita farzandi, ikkita singlisi, 19 jiyanlari va 3 nuqta, ko'p nuqta hamrohligida yangi binoga ko'chib o'tdi deb yozishgan. Diqqat, savol. Ko'p nuqtani bitta so'z bilan to'ldiring. Vaqt ketdi. Ko'chib o'tdi emasmi? Bitta so'z bilan. Bitta so'z bilan. 3 va 3 3 nima? Nima bitta so'z bilan. Qara. 3 rohib emas. Javob. Kim? Qo'shimcha vaqt ola olamizmi o'rta boshqacha? Olishingiz mumkin. Qo'shimcha vaqt. Vaqt ketdi. Hurmatli boshqacha o'qib bera olasiz. O'qib beraymi? Xo'p, 1950-yil 26-yanvarda Hindiston mustaqillik deklaratsiyasi qabul qilingan Hindistonda. Uni o'sha vaqtdagi prezident Rajender Prasad imzolagan. Shundan keyin Prasad oilasi bilan yangi qurilgan hukumat binosiga ko'chib o'tadi. O'sha vaqt gazeta muxbirlari bu hodisani shunday sharhlashgan. Prezident xotini, ikkita farzandi, ikkita singlisi, 19 jiyani va 3 ko'p nuqtasi bilan hamrohligida yoki ko'p nuqta hamrohligida yangi binoga ko'chib o'tgan. Savol ko'p nuqtani bitta so'z bilan to'ldiring, vaqt ketdi. Muxbirlar emas. Yo'q, qarang. Yangi binoga yana nima kerak bular? Shunisini o'ylik, yangi bino. Yangi binoga xizmatchilari. Nima kerak bular? Yangi bino xizmatkor. Yo'q, prezident uyini. Yangi binoga. 19 ta. Ya prezident bo'lsa, mancha qarindoshlarda bu. Xizmatkor emasmikin? Qarindosh hozirning oilasi, jiyani bor deyapti-da. Jiyani degandan keyin u jiyanlarning otalari bordi. Xizmatkor. Balki bu yerda bor, hukumat a'zolari o'zining qarindoshlari bo'lgan bo'lsa. 3 nima? 3. Meningcha kuyovlari bo'lsa kerak. 3 kuyovasi. Kuyov, xizmatchi, kuyov, yana nima bo'lsa. Bu yerda xizmatchilar ketdi. Oila a'zosida 3 nima endi? Chunki hindlarda anov borib yashamaydimi? Nima? Prezident. Prezident bo'lsa nima ku? Xuyam xindku. Xindku. Yo, nima deding? Yo, boshqa variant ko'tay. Boshqa variant ko'tsa bo'lmaydi bu variant. Yana nima bo'lishi mumkin? Shunda oilani davom ettiramiz. Endi oilani davom ettiring deyman. Hayo, oilani davom ettirmasdan muqaddas boshqa narsaga qaynonasi.
Hindistonda shohu gado dinga ishonadi. Hindistonda shohu gado xonadonida albatta ilohiy jonzotlar saqlanadi. Uchta ilohiy sigirlar hamrohligida yangi binoga ko'chib o'tgan. 5-3 Qobiljon, ishdan hurmatli boshlovchi. Sigir varianti bo'ldimi sizlarda? Fil varianti bo'ldi. Ha, fil bo'ldi. Yaqinlashgan ekansizlar, lekin men oxirida kimdir aytdi-da, uchta o'sha uy hayvonlardan bittasini aytaylik degandek o'xshagan gap bo'ldi. Kimdandir chiqdi. Lekin boshqa javob eshitganda ochig'i biroz xursand bo'ldim. 6-2 emas, 6-3 bo'lishi mumkin endi, 6-4 bo'lishi mumkin endi. G'alaba yaqin, lekin unutmang buni. Unutmang, ruhi ushang. Men hozir muxlislarimiz uchun savolni o'qib beraman. Diqqat qilib turasizlar. Hech kim mulohaza qilmasin, bu sizlar uchun emas bu savol. Teleekran qarshisidagi muxlislarimiz uchun. Demak, hurmatli tomoshabinlar, muxlis savolini o'qish fursati yetdi. Eslatib o'taman, muxlis savolini sharti shu savolga eng birinchi to'g'ri javob bergan muxlis bo'ladi. Savolga eng birinchi to'g'ri javob bergan muxlisni zakovat o'yiniga taklif etamiz mehmon sifatida, hamda muxlis savoli homiysi Maxway tez ovqatlanish maskanidan 1 million so'm pul bilan taqdirlaymiz. Savolga o'taman. Nihoyatda chiroyli bu sport turidan bo'layotgan musobaqa vaqtida tomoshabinlarga baland ovozlar bilan hayqirish va olqishlash taqiqlanadi. Javobni albatta bizga o'sha xorijiy so'z bilan yozib bering. Aziz muxlislar, ekraningizdagi Telegram manziliga javoblar yozishni boshlashingiz mumkin. Nihoyatda chiroyli bu sport turidan bo'layotgan musobaqa vaqtida tomoshabinlarga baland ovozlar bilan hayqirish va olqishlash taqiqlanadi. Javobni xorijiy so'z bilan yozing. Aziz muxlislar, ekraningizdagi Telegram manziliga javoblar yozishni boshlang. Savolni tushunmay qoldik deydiganlar uchun qaytarib o'qib berdim. Omad yor bo'lsin. Bu jamoaga ham omad yor bo'lsin. Ketdik, davom etamiz. Biz 9-chi raundni e'lon qilamiz. Har bir raund so'nggisi bo'lishi mumkin. Har bir raund. Zakovat klubini mashg'ulot maydoni bor. Amir Temur muzeyi orqa tomonida joylashgan yoshlik kafesiga har shanba soat 17 da jamoangiz bilan tashrif buyursangiz, o'yinlarda ishtirok etasiz, ball to'playsiz, reyting axtarasiz, topib o'yinlarimizga taklif etilasiz. Internet savoli tushdi. Internet savolini Mirza Sharif Lapesov Turkmaniston Respublikasi Toshhovuzdan yuborgan. 1858 yili Samara guberniyasida Postnikov degan inson, shifokor inson 2 gektar yerda klinika barpo qiladi. 1 gektariga yotoqxonalar qurdirgan, qolgan qismiga esa otxonalar qurdirgan. Diqqat savol. Uning klinikasi nima ish bilan shug'ullangan? Qay usulda davolagan? Vaqt ketdi. Beli og'riganlarga otxona bo'lsa, grija bo'lsa, grija bo'lsa, beli og'riganda otxona, otxona. Birinchi grija, otxona bo'ladi. Sizga mindirib qo'ysa, mindiradi. Beli grijasi bo'lsa, borib otga yotqizib, yurg'izdirsa, uni yotqizib qo'yadi-da ot ustiga. Yana ot bilan davolaydigan narsa. Endi aytib beriladi. 1858 yilda 19-chi asrdagi o'rtalarida ot bilan davolaydi. Yo'q, qarang. Aynan ot ustiga chiqarmas.
Arabaya koyup orkaya tortdi. Otxona faqat ot ustiga minurish emas bu. Otni parvarish qilish mumkin yoki arabaga teskari o'rnatib qo'yib haydash mumkin. Shunisini ham qaraysiz. Agar teskariga o'rnatib bo'lsa bu ko'z bir gektarga yotoqxona, ikkinchisiga yotoqxona, ikkinchisiga odam yotadi, odam davolanadi. Odam davolanadi. Demak, odam davolanadi. Odam davolanadi. U yotadi. U yotadi. U qatnamaydi. Demak, qayerdir og'li, oyog'i, beli grijas. Grija qolgan, lekin grija bilan otkadi. Yura olmaydi, yura olmaydigan bir kasallik. Qanaqa? Umurtqa bilan bog'liq. Umurtqa bilan bog'liq. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi, marhamat. Javob. Rahmatullah. Jim bo'lib qolganingizdan bildim. Aniq mo'ljaldagi javob bo'lmayapti. Lekin javob berish kerak. Bu o'yinning qonun qoidasi shunaqa. Marhamat, javob bering. Endi biz jamoamiz bilan maslahatlashdik. Umurtqa kasali bo'lgan. Ot mindirib davolagan. Shunday. Bizda mosh tayib bo'lardi, u ham shunaqa davolash usullarini qilgan 100 yillar ilgari. Demak, Postnikov ham shu ish bilan shug'ullangan demoqchisiz. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Demak, ot bilan bog'liq qandaydir davolash ishlari bo'lgan. To'g'rimi, Rahmatullah? To'g'ri. Diqqat. Endi eshitinglar javobni. Endi hozir topganinglarni, hozir bir narsa deganinglarni foydasi yo'q endi. Postnikov ilk bor otdan ana shu yerga klinika barpo etib, 1 gektariga yotoqxona qurgan, qolgan qismiga esa otxonalar qurdirgan. U yerda u urg'ochi otlarni boqqan asosan urg'ochi otlarini boqqan Postnikov ilk bor qimiz terapiyani yo'lga qo'ygan. Qimiz bilan davolash yo'lini qo'ygan. Bu tuberkulyozni davolashda ishlatilgan 5 yil tur. Rahmatullah. Eng qiyin savol mana shu bo'ldi sizlarga. Yo'q, boshqa savol ham qiyinchilik qildimi? Bilmadim, nima degan savol ko'rish kerak. Savolni ko'raveringlar keyingilarni qani. Oskarlarga gap ham kirmaydi ham paytda hozir. Xayol umuman boshqa joyda bo'ladi. Ana shu sizlarni xatoyinglar bo'ladi. Xayolni to'plash kerak. O'tgan ish o'tdi. O'tgan savolni o'ylamanglar. Butun xayolni kelgusi savolga qaratinglar. Biz balkim eng so'nggi raundda e'lon qilayotgandirmiz. Ketdik. 10-chi raund. Tuberkulyoz bilan o'pkasi sil bo'lgan kasallarni shu yerda yotqizgan, davolagan va har kuni ularga faqat qimiz bergan. Qimiz terapiya deysam mumkin. Mana shu bilan shug'ullangan. Hayolingizlar tarqandi. Ikkita savolda mag'lubiyatga uchradinglar-ku, hayol tarqadi. Inovat Ne'matullayeva. Bu ham oldingi savolga o'xshash. Inovat Ne'matullayeva Namangan viloyati Namangan tumanidan. Ba'zi kasalliklar hayvonlar nomi bilan ataladi. Cho'chqa grippi, eshak yemi, quyonchiq kabi. Tibbiyot sultoni Abu Ali bin Sino o'z asarlarida ularga ilon kasalligi degan tashxisni qo'yganlar. Ha, bu ilon kasalligi yo'liqdi-ku, bir qarashda aytganlar va ilon kasalligi yo'liqqan degan fikrni aytganlar. Diqqat savol. Qanday bemorga Ibn Sino bu tashxisni qo'ygan? Vaqt ketdi. Bitta joyga tushib turadigan post tashlaydi. Post tashlaydi. Ilon post tashlaydi. Boshqa variant. Yo'q, ana gapirolmaydi-yu, balki ovoz chiqarib. Ilonni xususiyatdan kelib chiqaradi. Ilon kesib post tashlaydi. Ilon bir qaragandan shuni sezgan. Qotib qoladi-ku, shunday qotib qoladi-ku. Shuni kasallik emasmi? Shunaqa kasallik bor. Diqqat bilan bog'liq qanaqadir. Tomog'i og'riqligi ham bo'lishi mumkin emasmi? Nima deyman? Chunki gapirolmaydi. Ilon sovuqqon, ya'ni ilon sovuqqon, sovuq
yil. U nima? Shunaqa kasallik bo'lmas, faqat sovuq sax joylarda o'tirib olib yotib, shu yerda qush ko'radigan. Yo'q, unaqasi yo'qmi? Bin Sino. Demak, pusta pusta teoretik variant, pusta shaklida boshqa variant ko'raylik. Ko'zga, ko'zga urg'u berilyapti. Ko'z emasmi? Endi bizda narsa. Bir qarashdan deyapti. Ko'z bilan bog'lanmas. Bir qarashdi ko'zga. Ulon qanaqa ko'radi? Ulon ko'radi? Yo'q. Rangni, tabiat qanaqa ko'radi demoqchi. Ajratadimi-ki, ajratmaydi. Ha, o'shani ham tepdi. Yaxshi bo'ldi. Rahmatilla. Mehmon bo'lganingiz uchun bitta yordam beraman sizlarga. Shu 6 kishiga bir qarab chiqsangiz, Ibn Sino kimga? Kimga? Bu tashxisni qo'ygan darrov siz ham topasiz. Bir qarab chiqing hamma yigitlarga. Bir-bir qarab chiqing. Bir-bir qarab chiqing. Qaray, qaramayapsiz. Qaramayapsiz. Qarab chiqdim. Qarab chiqqan bo'lsangiz javob. Ertaga bizni boshxonachilar aeroportda tutib olib, o'tkazmay yurishmasin. Yoningizdagi yigitlarga bir qarang. Marhamat. Marhamat. O'rta boshlovchi bu demak javob soch to'kilishi. Soch to'kilishiga bog'liq kasallik. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Yaxshi ham ekan. Ba'zan vitamin yetishmaslik oqibatida insonda soch, kiprik, qoshlar to'kilib ketadi. Xuddi ilon po'st tashlagandek. Shunga ilon kasalligi degan tashxis qo'yilgan. Orangizda ilon kasalligiga yo'liqmoqchi bo'lib turgan bitta yigitni ko'ryapman. Qobiljon, sog'ayib keting. Ketdik. 6-4 hisobida g'olib bo'ldinglar. Ya, g'oliblarni shuna qarshilar olqishlaydimi? Ya, yaxshilar kelinglar. Jamoa a'zolari: Baxtiyor Safarov, Nilufar Ahmedova, Qobiljon Ergashev, Azamat O'rinboyev, Jahongir Allayorov, Rahmatilla G'oyib Nazarov jamoa sardori. Tabriklaymiz. Hali e'lon qilganimdek, bugun jamoaga homiylik qilgan xususiy tadbirkor Islombek Jo'rayev nomidan chinni buyumlar tortib qilinadi sizlarga. Olib chiqing. Har biringizga. Ana, tadbirkorning o'zi sizlarga tortib qilyapti. Bu chinni buyummi yo boshqa narsami? Bugungi o'yinimiz boshqonachilarning g'alabasi bilan tugadi. Chindan yurtimiz boshqonachilarining kasb bayramlari bilan yana bir bor tabriklaymiz. Bugungi jamoa a'zolarini esa pedagogik faoliyatlariga, shaxsiy hayotlariga baxt omadlar tilaymiz. Xalqimizda gap bor-u, beshikdan qabrgacha ilm izladigan. Mana shu maqol sizlarni doimiy shioringizga aylanib qolsin. Bugungi o'yin tugadi. Yana zakovatda ko'rishguncha omon bo'linglar.